odatda bilsanglar mana shu joyda borku, anaqa simlar bo'lib yotardi oldinlari. Biz hozir spalniy zonadamiz. Splashnoy televizor beraverilganda va u ichkariga bekitib qo'yilgani hisobiga mana shu yerda simlar qolib ketgan orqada. Bu yaxshi yechim bo'lgan va buni orqasini maksimalni foydalanib yuborilgan, ko'rsanglar bo'ladi. Orqasida aksessuarlarni yoki kerakli narsalarni joylashtirib qo'ysanglar bo'ladi. Va bu spalniyimizning oldi qismi bo'lib, hozir biz orqadagi garderob qismini ham sizlarga obzor qilamiz. Odatda ko'p xonadonlarda maydonlar unumli foydalanmasa, maydonlar keraksiz joylarga chiqib ketib qoladi va bu ko'plab zatrotlarga olib keladi. Mana bu hozir spalniy zonamizning orqa qismi bo'ladi. Garderob qismi joylashtirilganda va unumli foydalanish uchun bemalol mana bu yerda tortmalari o'ziga kerakli mana bu zonalarda bemalol tushirishlik uchun qulayliklar ham hammasi qilib qo'yilgan. Qulaylik shu darajada o'ylanganki, make-up zonalari ham ichiga joylashtirilgan. Har bir kvadratdan unumli foydalanishga harakat qilganmiz. Bu yerda shu bo'yanib o'tiradigan ayollarimizga zonamizni ichkariga joylab berganmiz va bu yoqda ham kichkinagina obzor qilsak bo'ladi. Anaqasiga qulay ochilib yopiladigan zonamiz bor. Bu yerda kiyim-kechaklarni ham ilib qo'yib olasizlar. Ko'p kvartira, xonadon va ofislarda shu narsaga e'tibor berilmaydi. Ya'ni qulay planirovkaga e'tibor berilmaydi. Bizning кейsimizda shunaqa narsa bo'lganki, bulvardagi obyektlar o'zingizlar bilasizlar, 1 kvadrat metri $3000 dan hisob-kitob qilinadi. 10 kvadrat biz ekonom qilib berganmiz mijozimizga va bu 30 mingni tashkil qilgan. Sizlarga ham agar shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning xizmatimizdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi.